Thank you.
Taksiz akajonlarimizga ham chorlab qolar ekanmiz. Zafarbek ekanmiz qolaversa, Boburjon ekanmiz bormi davramizda kiringlar. Xo'jabola ekanmizni chorlab qolamiz. Rizboy ekanmiz ham xo'p bo'ladi. Endi azizlar kelishib olgan yaxshida qarsak so'ragandacha qarsakda shunaqangi chariylarki to'yxonani tashqarisida ketayotgan odam to'y bo'lyapti ekan desang kelishibmi tilak bildirib o'tgan insonlarga bitta chiroyli g'ildiroz qarsaklar chalib qo'yasizlar qarsak chalgan qo'linglar tonmasin niyatinglarga yetinglar taksiz akajonlarimiz bor ekan kiringlar tilaklarni yo'llab bo'lishlarini so'rab qolar ekanmiz shaxdam qadamlar bilan albatta Shirin tilaklar marhamat otajonimda. Ayşe kızımız biraz yerin vakti olsun. Biz iki gün aldın tabirde kurduğuna takacak kurumuzu. Hemen sağlık kalamadın gözün. Hemen yüverdiler şuna yakışırlar mısın? İlk çaydan dünyadakiler çayan mı tınarıyor? Thank you.
nevaramizni nikoh to'yi ekan, to'y hammaga tutib muborak bo'lsin. Bizlarni hurmat qilib kelgan barcha a'zolariga rahmatlar. Shu kelinimiz bilan nevaramiz baxtli bo'lsin. O'g'li qizi ko'p bo'lsin. Yana kishilar eshik to'ylarini qilish hammamizga birgalikda nasib qilsin. Qudalarim to'ylar muborak bo'lsin. To'ylarni oyoq yuzi yarashsin. Shu kelin xonadonimizga tikli qadam kelin bo'lib kelgan bo'lsin. Oyoq yuzi yarashsin. Davlati oyoqidan so'rashib kelgan bo'lsin. To'ylaringiz yana to'ylari bilanaversin. Shu yerda o'tirgan barchalarni orzu niyatlari ro'yob olsin. Qiz chiqarmaganlarga qizlarini chiqarish nasib qilsin. O'g'lini uylantirmaganlarga o'g'illarini uylantirish nasib qilsin. Befarzandlarga Xudoyim farzand ato qilsin. Hammangizni yaxshi niyatlaringiz ro'yob boshlaversin. Hammangizga rahmat. Rahmat. Otajonim, onajonim, umringlar uzoq bo'lsin. Farzandlarning nomida qolaversa, farzandinglar yoningizda o'zingizlarga o'xshab ham ota ham ona bo'lib turibdi. Nabiralarning nomidan bir tilak, nabiralarning qalbidagi so'zlari bu jonim gatalar ekan, xo'p. Bugun yana bizlarni sevgi yana sunnat to'ylari Muhammadni uni ham to'ylar bilan muborak qilaman. Qudalarimizga ham bu to'y muborak bo'lsin. Shu to'yimizni ham uylantirgan to'ylarida shu yerda o'tirgan barcha to'y ishtirokchilari bag'ri bitib bitta ishtirok qilsinlar. Qudalarim ham to'ylar muborak bo'lsin. Ko'p yoshlari kirsin shu balamiz ham. Rahmat. Nabiralar qalbidagi tilaklarni onajon qo'ldan kelgancha yo'llab qo'yar ekanmiz. Yer dumaloq oshna mayda yigir chop. Mol dunyoni shoshma mayli qoplab qoplab top. Yuragingni yer ekan istirob. Nega nimaga? Nima uchun deysan onajoningni, otajoningni topolmaysan. Suluq qora ko'zda nozil karashma. Mansab, mol davlat talashma. Farzand uchun eng og'ir muzillat. Nega tirikligida qadriga yetmaysan onajoningni, otajoningni topolmaysan. Aka uka, opa singil, jigar bari. Bitta onang otang o'rnin bosolsa qani? Bir kun kelasan chidolmay zor, zor yig'laysan onajoningni, otajoningni topolmaysan. Qarsak chalganlarga bir qopdan bug'doy tarqatilsin. Qarsak chalmaganlarga ikki qopdan tarqatilsin. Otam, onajonim davrida chiroyli xirom aylab berasizlar shuhrat qo'shiqlariga tilak bildirgan mehmonlarimiz ham chorlab qolar ekanmiz. Otam, onam uchun maxsus chiroyli shuhrat qo'shiqlari bo'lar ekan davramizga chorlab qolamiz. Qani marhamat. Oybekjon akamma g'olzay muhtaramalari padri buzurg'onlarga atalgan shohroq qo'shiqlari bo'lar ekan marhamat. Ey ko'zimning shamiyu ham nur dedim ravshani. Odami iymonga yetmay hech vaqt bo'lmas vali. Mardum ozori qilib qo'rqma xudoni dushmani. Osmonga esa boshim qilma bo'lmoq vali. Taqatan rozi emas tovba qabul bo'lmas vali. Bas yaqin bilgin xudoim ham demas bandam seni. Kechayu kunduz agar Qur'on tilovat aylasang shamni ro'z aylab xudo taqvo itoat aylasang misli xotam din bo'lib saxovat aylasang kabai maqsudni ming bor ziyorat aylasang taqatay rozi emas tovban qabul bo'lmas sani bas yaqin bilgin xudoyim ham demas banda ota-onalarimiz uchun bir qarsak chalib qo'yinglar, aziz mehmonlar. Vaqtimizga sog' bo'linglar.
yana davom etamiz. Hammaga yoqimli ishtaqalar tilaymiz. Qo'shiqlarimiz yana davom etadi. Men qanday yasharman dunyoda sensiz. Talablarga binoan mash qo'shiqni ijro qilamiz. Kelib bilan kiyola I'm just